eşiklerimizi buzup kayladı. Biz halk için hammamız kuraşıp 20 de fiyatı bana şirge vereçlerle işleyelim. Biz gemene muhalece konağımızdı, prosedürlü konağımızdı buzup bayrona gaylantırıp taşladı. Bunlar işleri buyuruyor. Bu da böyle bunlar buyup buyup takım tipi. Ne konuluyor? İşleri bilen dün. Gördü mü? Şey narsa. Prosedürlü konu bana gelge perge okul kılamız aydın kanı. Köçere. Neman köçere? Sporun köçere. Ularını bırakın, neman ayçken, neman ayçken. Sporunların şakağı bırak. Gelsin, hop gelsin, bugün hop gelsin. Biz ketağımız burada. Hop gelsin. Yok, kılıçlar. Neman o odan ayrışın, yakını. Abi, ben yürütmeyin için. Halk için siz yapırım. Kandesler, onları yürüyüşlemek bugün. Ticati soğukta, iştiriklar bilen buzulgen. Sen kurmayacağım, işten bu işareti kaynağı Şükürler ne işimi yapsın? Kilo mu uğraşıyorsun? Akem ben sizi özümden kattalar aitken işte bacarım. Ben fakat Kuda'dan korkamam. Neme buzu yaptı bizde konağımız, kadastır bizde noğumuzge. Bor Barut Hoca'nın topkenler de. Spotla bira, kadastırdı. Topkenler. Kadastır topken? Bizge gülağını vereceğimiz, bizge koğaz topken. Koğaz, menge yapırın, ben işleyeyim. Koğaz topken. Ben fiil şırmam ben şehrin. Siz mi? He. Değil mi? Yıktaş mı? Koşadın. Kim bu işe ruhsat verirsinler gibi? Özlerine özlerin gelip, buzup da öyle yapsınlar. Ya, ne var bu? Bana kara var. Bir yerde infeksiye yürüp, kaysa akma, kaysa 10 gibi bu kapı yapı yapı. Hakimde kara var. Kanı hakimde kara var. 2016 kara var. Devet, şuraya olayın çöşmeyin, de kapkayın da. Şuraya olaylık hamasın. Yürüyün, nereye kadar? Kon enenge yürüyünler de. Bir yerde poşta kereyemez de yapı kal. Maliye kedegen kim? Kan maliye kakarı. Kanı kevşak şey. Ne ma bizge ne ma deyisiz onu? Bana bizge alakası verin. Bizge alakası yok. Bizge maliye alakası yok. Dışarıda ona müşteriydi. Siz kimsiz hake özünüz tanıştırın da siz kimsiz? Ben poştanım boşlanıyorum. Ne ma hakkız var bizdeki yer buz işke mani yapın? Kararı kur diye. Kanı kev buzsun degen karar. Karar da odur mu? Buzsun degen karar. Hüccet var mı? Buzsun degen karar kanı. Arginalni bo'lar. Mana nima? Ko'rmi ko'zi? Qani mana buzilgan narsani ko'ryapsizlarmi shtirixni? Odammisizlar? Qanday manerga? Bu yerga kasal kela, biz koronavirusdan kelib qanday bu yerga ana bo'lar? Pijit bo'lsa. Bu nima buzilgan bu? Bu nima buzilgan? Kadastrdami bu? Shtirix bor-ku, ko'ryapsizmi? Haqiqatni ko'rib gapiringlar. Vrachlar bizga kerak emas, bizga borgan hujjat topking. Hujjat top, davlat prezidentim beradi. Ha, vrach kerak. Vrachim menga o'xshab oylik oladi. Menga og'zaki gapirishlaringiz, opking vrachlaringiz, hokimni opking. Hozir prezident tez tibbiy yordamlariga qancha keng ko'lamda yordam ko'rsatyapti. Bular nima uchun hozir bizga pochta kerak bu? Qanday qilib pochta bilan mana yerga koronavirus aralash bo'ladi? Xalq kelayotgan joyga insofi, aqli bor, ongi bor odam bormi derga? Qarang aka. Obod qishloq dasturiga qayta rekonstruksiya bo'lguncha nima uchun kelmadi o'sha paytda? Nima, biz hammani qabul qilib oldik, bizlarga berdi-ku. Tibbiyot birlashmasi 2016 yil, 18 yil. Qan pochta nima ekanmi? Ishlaydigan bir mashinamiz bor ekan. Bozori va Ziloladin. Gaplashmayman men. Men qog'oz bersin, mana yer buzilsin degan. Gaplashmay. Men kattalardan qo'rqmayman aka, bitta Allohdan qo'rqaman. Men xalq uchun gapiryapman. Mana xalq to'da bo'l, chaqiringlar hamma. Mahalla raisiman bor-ku. Men hech kimga bo'ysinmayman. Men erkin fikrlaydigan odamman. Siz erkinligi bor berga. Men bosimlarga qaramayman. Bir boshga bir o'rim xohlasa ishdan olib taylasin, qaysi bo'lsa. Malaykan topolmayapman. Malayka bo'lganiga hech o'zi yetib keladi. Endi topolmayapman. Kelsin, gilavrach hokimni olib kelsin, buyruq bergan hokimni. Birdan qaror chiqarib kelsin, biz indamaymiz. Men eshiklarimizni buzib taylaydi. Biz xalq uchun hammamiz kurashib 20 ta fiyelshir mana shu yerga vrachlar bilan ishlayapmiz. Bizga mana muolaja xonamizni, protsedurni xonamizni buzib vayronaga aylantirib tashladi. Gapiring, qonunni gapiringda. Qonun bo'yicha ikkovga ham kadastr qilingan. Bir xona orqadagi xona ularga qilgan ekan. Hayliki qo'liga tur. Shtirixlarni ham ko'rdingizmi buzilgan? Lekin u sanalar ko'rdingizmi? Hozir qarang aka. Kecha shtirix bo'lsin. Aka, siz qanday haqiqatni nohaqiqat deb gapirasiz? Yo, shoshmay turinglar, Zilol. Men biror marta ol mahallam uchun neto ishlaganim yo'q-ku. Yo, muttahamlik joyim yo'q-ku. Bugun siz nima deyotvedingiz berga? Bularga bo'lmaydi berga deyotvedingiz. Men hozir bugun bunday deb aytiribsiz. 100 marta aytaman, Zilol. Men aytayapman. Qarorni olib kelyapti, hokimning qarorini. Qani? Kirsin mana xona buzilsin degan qarorni beringlar. Bu 2006 yil emas.
Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin chiqqan qarorni beringlar. Xo'sh, dokumentni tushiraveringlar, birdan buni ana fakt bilan chiqarib yuboramiz. Bironta shkilik yo'q bunga, buyalmagan bu. 2006-yil chiqqan qaror emas, Mirziyoyev bo'lgandan keyinchiroq. Qarorni beringlar. Ular shtirq bo'lyapti-da, bular buyib-buyib dokument bergan, noqonuniy. 2005-2016. Aka, siz nechiga kirgan, uyalmaysizmi yolg'on gapirishga? Tesh qilinglar, ochil aka. Siz rahbarsiz, qo'shtan rahbari. To'g'rimi? Hujjatni tushiring-da bularni. Bular beraman. Menga bor. Taylab bergan menga. Bor, ana menga ham bor, Telegramimga bor. Shtirqlarni ko'rdik, o'shandan ko'rvesiz. Ko'rdik. Shtirqi bilan turibdi. Ko'rdik o'sha narsani. Ekavlaring. Egal huquqqan, egal huquq. Mana uni o'qib ko'ring, mana. Bu nechinchi yil bu? 2016. Kechaki. 2016 emas. 2021 qilyapti. Yo'q, kechaki. Beryapti-da, shu sizlarniki deb. Qadasir xat beryapti bizga, sizlarniki deb. Mana shu yerga tez yordam tibbiyot birlashmasiga, qo'shiq tez yordam birlashmasiga ishlayman. Ismim Bozorova Zora. Mana shu yerga biz 6 oydan beri pochta xodimlari kelib, bizni bezovta qilyapti. Hozir glavrachimizga tajriba o'tkazadi. Hozir qo'shiqdan glavrachimizga, hozir maktab direktoriga hammaga tajriba o'tkazdi, bir xonani bo'shatib ber, deyapti. Lekin kadastr hujjatlarini ko'rsak, hamma xona bizga kadastr qilingan. Uni izidan ularga yana bir kishiga bitta xona kadastr qilib berilgan. Mana bu xonamiz muolaja xonamiz, protsedurimiz. Hozir mana bemor kelsa, qayerga uni unga yordam ko'rsatiladi. Bizga mana shu aholiga Uchyog'och mahallasiga ambulatoriya xizmat ko'rsatish topshirilgan. Aholi bizda xizmatimizdan mamnun. Daliniyasini o'lchaymiz, ukolni qilib qo'yamiz, ambulatoriya daftarlarimiz bor. Hozir mana keldi deylik mana. Mana bu ahvolga endi bu bosqinchilik deyiladimi, snos deyiladimi, nima deyilishini hech tushunmay qoldik. Mahalla komon birga bo'lgan, bizdan bironta bizdan ishchimizni chaqirmagan, yo boshqa ham bizga aholi, atrofdagi xalq bizga telefon qilib tez yetib kelinglar, skorni buzyapti deyapti. Hozir nimaga aytyapti boyagi pochtani kattasi, hamma nimalarni beraman, materiallarni kameraga tushirdim, glavrach aytyapti deb aytyapti. Siz glavrachdan qo'rqmaysiz, ishchimisiz deyapti. Menga so'z erkinligi bor, men hech kimdan qo'rqmayman. Hech kimdan, xalq uchun. Mayli ishdan olib tashlasa ham mayli, xalq uchun man hozir kurashyapman. Mana bu pandemiya vaqtida mana shu xonada masalan ko'rni binosiga pochta xizmat tashkil qilish mumkinmi? Birinchi savolim. Sanki qoidalarga to'g'ri keladimi? Bizlarda ham protsedurni xonamiz bor, qo'l yuvish, dorixonamiz bor. O'tirib bir piyola choy ichib, yana mezga chopadigan paytlarimiz ham bitta xonamiz bor. O'shani bizdan zo'ravonlik bilan farshiy dokument bilan kadastr qilingan shu olib qo'ymoqchi pochta xodimi. 2021 yil 18 sentyabr kuni qaror qilib beradi hokimiyat. Bizlarda 2013 yil hokimiyati qarori bor, kadastr qarori bor. Buda tinchlik yo'q. Qachon qaror 2 3ga tarafsiz qilingan bu bitta zarda. Shuni qanday to'g'ri ko'rsa, bularni ko'rish iloji bormikan? Sog'liq saqlash vaziriga murojaat tayyorlaganmiz. Prezident deputat xalqiga tayyorlaganmiz. Prokuraturaga tayinlaganmiz, bironta xodim kelib ko'rib o'rgan chiqmayapti bu hodisa bo'yicha. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hozir mana shu pandemiya sharoitiga kechani kecha kunduzi kunduz demay o'zimizni bolalarimizni xavfga qo'yib mana shu xalq uchun xizmat qilayotgan paytimizda mana shu bularni qilayotgan qilmishi to'g'rimi? Pochta bo'ladigan bo'lsa bu yerga aholi keladi, boshqa keladi. Biz koronavirus infeksiyasini olib yuribmiz. Masalan, yoshlar, qarilar keladi, yosh bolalar keladi, boshqalar hammaga yuqtirish mumkin. Men aytyapman, qaysi saviyasi baland bu gapni aytyapti. Skori bilan pochta bir joyga bo'ladi. Umuman biz tushunmay qoldik. Bizga mahallakom ta'yin o'tkazyapti, glavrachlar, glavrach aytyapti, meni ham qo'ymayapti, bo'lim boshlig'imiz ta'yin o'tkazyapti. O'tkazmayapti, urinib ko'ryapti hammasi. Hozir bu yerga hammasi aytyapti, siz ishchimi, glavrach gapini na qilmaysiz. Meni xuddi sen qo'rqmaysanmi, ishdan bo'shatib tayinlay deganday qilyapti. Kim ekan desa, uni juda katta odam turibdi orqasiga deyapti. Buni deydi, pochta qilib berishga juda katta odam deydi. Sherobodda hokimi ham emas, bu boshqa katta odam deydi. Bularni tekshiradigan, monopoliyani tekshiradigan odam yo'qmi hozir? So'z erkinligi, hamma o'zini huquqini biladigan zamonga qachongacha odamlarni bunday oyoq osti qiladi? Mana xalq, menga aytyapsan, xalqqa agitatsiya qilyapsan. Yo'q, bizni shunday ko'chirsin, bizga dag'dag'a qiladi sanlarni. Pastak balitsiyaga ko'chirib yuboraman. Ko'chirib qo'rqitmoqchi edim, ko'chiraversin. Biz ko'rib ko'chaveramiz, lekin mana xalq gapirsin. Mana hozir sizga kerak, sendagimiz omonligingiz kerak, kechasi
yarim kecha qarzi bor, yosh bor, temperaturasi borlar bor. Bizga kerak kechasi sipora. Mana 13 yilga ishlaganman. Hozir pensionerman. Nafaqada. Davlina bizlar har doim kelamiz. O'zgina sog'ligi yomonlashib qolgandek bo'lsa, hamshiramiz bilan birgalikda mashinaga yugurib kelamiz. Bolalar o'zimizni ota-onalardan oldin birinchi biz mana shu tibbiyot xodimlariga murojaat qilamiz. Bizni birinchi maqsadimiz, talabimiz bir hozirgi vaqtda inson sog'lig'i birinchi o'rinda ekan. Tibbiyot bo'limimiz mana shu tez yordamimizni saqlab qolishni iloji bo'lsa, yordam berishlaringizni so'raymiz. Bizda ham eshitadiganlar bo'lsa, hurmatli prezidentimiz sizning chiqargan qarorlaringizga biz ishonib, sizga ishonib doimo meditsina xodimlarini qo'lladingiz, o'qituvchilarni qo'llayapsiz. Mana sizga mana shu narsani sizga ko'rsatmoqchiman. Kelib, hech kimni ishtirokisiz bizni protsedurni ko'r qiladigan xonamizni o'z boshimchalik bilan buzib tashlayapti. Surxondaryo viloyati Sherobod tuman hokimiyati muvini Siroj Eshbulatov Pushtani boshlig'i ismi ochilmaydi, hammasi bilmaymiz. Ochilmaydi. O'shalar kelib o'z boshchiligi bilan ikkita odamni yo'llab eshiklar buzdirib, transport keltirib qo'ydi. Kim boshchi o'tirgan shaxs? Hamshiramiz chaqiruvdan kelib qarasa shu at bor. Keyin qo'shnilar kelib, taqtuq ovozlariga qo'shnilarimiz kelib, hammani ana qilib chaqirib, mana shunday voqealar bo'ldi. Mana Shavkat Miromonovich, sizga hamma narsani tashlayman. Agar sizga yetib borsa murojaatimiz, siz ko'rib chiqing. Xalq uchun siz kuyib pishyapsiz. Biz ham xalq uchun pishyapmiz, kuyib, yonib ishlayapmiz. Lekin bizni mana shunday 6 oydan beri bizni tinchimizni buzib ishlashga qo'ymayapti. Har kuni hamma ishchilar davleniya bo'ldi. Hozir biz nechta ishchi ishlaymiz, lekin hali hech kimni chaqirmadik. 4-5 kishi xabardor bo'lgan kishilar kelyapti. Sen nimaga buzg'unchilik qilyapsan deb menga gapiraman. Haqiqat uchun gapiraman. Nima qilsa qilsin. Senga nima deyapti? Men deydi 1,200,000 oylikdan qolib ketdim deyapti bu yerga ishlaydigan. Men aytdim, men xalq uchun sen 1,200,000 bizga qiziqtirmaydi. Sen otang kasal bo'lmaydimi? Balang kasal bo'lmaydimi? Sen nimaga o'ylamayapsan skorimiz? Nimaga siz cho'pyapsiz buncha deb gapiraman. Mana qishlog'imizda katta balitsa qurildi. O'sha balitsaning hisobidan ajratilgan pullar hisobidan mana shu tashlandiq holatga yotgan tez yordam shoxobchamizni xonalari qayta rekonstruksiya qilindi va bizga topshirildi. Haqiqatan ham bizlarga topshirilgan payt hokim muavini Umid Panjiyev bor edi, glavvrachini Zulqaynar aka bor edi, lentalarni kesib kirdik. Hamma joyni bizga ko'rsatdi. Mana bu xona saniki, mana bu xona saniki deb 4 ta xonani bizga topshirdi. Lekin o'sha paytda pochta xodimlari yo'q edi. Sizdan minnatdorchiligimiz cheksiz, xalqni ham, bizni ham, chunki bizni shunday sharoitga ishlatib qo'ydingiz. Lekin kelib sizni buyurgan qarorlaringizni oyoq osti qilib, mana shular mana shunday ishlarni qilyapti. Kimnidir ta'zir ostida bergan monopoliya bo'lyapti, bergan kattalarni gapi bo'lyapti. Kim buyursa, menga aytyapti, kattalar aytdi, kattalarni gapi. Mana shunday ta'zib ostiga mana shunday ishlar bo'lyapti. Siz xabardor bo'ling. Chekkadagi qishloqdagi shohobchamizning ahvolidan. Prezidentimiz shuncha pul ajratganda tez yordam uchun u nima balo? Mana buni kim so'zaydi? Bu mana buni mehnatini ham, qarorini ham, ajratgan pulini ham bittin qilaman aka. Prezident qarorini oyoq ostiga mana shu yerdagi girdilarni o'zimiz remont qilgan, o'zimiz tozalagan, o'zimiz nima qilib olganmiz. Bu nima balo bu? Gulda yashab turgan shu tez yordam shoxobchasi mana bu arbolga tushdi. Mana buni endi kim ta'mirlab beradi? O'zimizdan bizga bizib ketib qoladi. Biz bu yerga ukol qilamizmi bu misol ichiga? Sanitariya holatiga ham umuman to'g'ri kelmaydi. Agar tushunadigan odam bo'lsa, ongi bo'lsa, hatto cho'ponlar tushunadi narsani. Bu yerga koronavirusga biz boryapmiz. Kasallar, koronavirus kasallar kelib kunlik ukol dori olib ketyapti. Qanday qilib pochta bu yerga bo'ladi? Bir eshikdan ikki joyga ishlanadi. Men shu savol meni qiziqtiryapti. Nimaga shunchalik kattalar shu narsani tushunmaydimi? Qachon bu kattalar sizga aytganingizni qiladi? Shavkat Miromonovich, bir o'zingizni qilyapsiz, biz tushunib turibmiz. Mana shu kattalar sizga gapingizni olmayotganini bilib o'tiribmiz. Lekin bizlar siz uchun, sizga yetkazib berish uchun mana shuni gapiryapmiz. Chunki bilib qo'ying, nima bo'layotganini. Mahalla komimizdan birinchi bizga to'g'ri, berga to'g'ri kelmaydi, to'g'ri kelmaydi degan odam
kelyapti, kattalar aytyapti, bo'lmaydi. Tushurma meni kameraga. Nima deysan, deb bizga shunday chiqardi. Nima kerak? Mana bu kameraga kelmasa, biz qaysi tarozini, qaysi og'ir bo'lsa, o'sha tomonga tashlayapti. Mahallakom bizni tarafimizda olib, xalqni yonini olishi kerak emasmi? Bunda mahallakom kerak emas bizga. Bu xonalarga ishlatiladigan bo'lsa, qo'shnilar masalan, mayli hurmat qilamiz, o'rganganimiz yo'q. Mahallaga juda ko'p xonalar turibdi. Juda ko'p xonalar turibdi. Yo'q, faqat tez yordamga ishlash kerak qilib, bir vaqtlar qalbaki o'shanday dokument qilib kirgan ekan. Lekin hozir mana pandemiya sharoitiga bizga o'sha kadastr ko'rxonaga chiqib turibdi, ularga yana kadastrdagi bir muttahamlar ikki xil qilib chiqarib beryapti kadastr hujjatlarini. Yana kelib o'sha bilan bizga naqlayapti. Endi bitta anavi nima? Bizdagi ikki marta kadastr bo'lmaydi, ikki xil ikki. Bitta xona birinchidan kadastr qildimlar, eshitdinglar, bitta xonani kadastr qilib qo'yladim. Internetdan o'qiyapmiz, so'z erkinligi degan gaplar bor. Rahmat blogerlar bor, hamma kamchiliklar chiqaryapti. Mana shundan oddiy xalqni ezib-ezib kelmoqda mana shular. Shu bitta narsa ham tushunmayapman. Hozir rayondan, tumandan ikkita kishi kelib buzgan. Moshinada ichki bir ayol kishi o'tiribdi. Ayol kishi. Buni kim deb so'rasa, bu pochtaga yashaydigan Hasan va Nurjahon ekan. U o'zi moshinada ichki o'tirib, mana bu ikkita erkakka buzdirib qo'yibdi mana bu yerda. Nima haqqi bor uni? Uni yerda otasi kasal bo'lmaydimi, balasi kasal bo'lmaydimi, yo'q, xo'jayini kasal bo'lmaydimi? U bir ayol kishi. Uni nimani ko'rdi u? U uni mana pandemiyani diktatni ko'rsin bir. Bo'lsin odamlar o'xshatdi. Biz chaqirib ketib keladik. Kelsak shu ahvol buzib tashlangan ekan xona. 5-6 kishi buzib tashlagan. Toshbaraka o'tirgan edi bu yerga. Mahalla raisimiz. Mana 2018-yil Surxondaryo viloyati Sherobod tumani. Mana shu prezidentimiz Obod mahalla dasturi bo'yicha qanchalar mablag' ajratib, mana shu tez yordamga remont qilib foydalanish uchun topshirgandi. Tez yordamimiz tashkil 30 yildan beri faoliyat ko'rsatib keladi Poshq mahallasida. Hamma Poshqdagilar mamnun. Hozir kunga kelib, mana shuncha remontlarni Sherobod rayonini xodimlari, o'zimizning mahallamiz kelib, kimdan so'rasangiz, xalqdan so'ramasdan mana shuni buzib, hamma joyda avolatib, qancha mana prezidentimiz pul ajratgan edi, mana shuni qalin-qarish qilib, amaldorlar kelib, shuni buzyapti. Ya bir qat'iy chora ko'rishlarini so'raymiz. Yo'q, bo'lmaydi. Hukm rayon deysan. Aka, to'xtang. To'xtang aka. Shantaj qilmang, mayli, men chin o'tiribman, mayli. Eshting, mayli, bir og'iz gapim deysing, aka, siz oliy ma'lumotlimi? Oliy ma'lumot. Nima ish qilasiz? Qo'shtani boshlig'i deyapman. Boshlig'i siz, keyin tasavvur qiling, siz koronavirus bo'ldingizmi yo'qmi shu bu? To'xtang, haqiqat bo'ldik. Koronavirus aloqasi yo'q bu. To'xtang, bizlar o'tmaydi hech kim. Yo'q, bizlar xizmat qilamiz. Mana bizni dorixonamiz. Mana xonangiz bu yerda bo'lib, bu xona. Mana yerga kiyimimiz bu xona, bizni ukol qilamiz. To'xtang, odamlarga qayerga ukol qilaylik aka biz? Qayerga odamlarga ukol qilamiz? Protsedurni xona mana aka, qayerga ukol qilamiz ayting qani? Inson sifat hokim demang aka, boshliq demang. Inson bo'laylik. Menim o'zim uchun o'ylayapman. Inson bo'laylik aka, xalqqa pochtani pelos mahalla beraman deyapti. Pocht mayli bo'lsin pochta ham. Pochtaga aka, Sulaymon aka. Sulaymon aka. Masalan, mana yerga siz keldingiz, ukol oldingiz. U kelyapti, ukol olyapti. Qayerga ukol qilamiz aka? Sen uyinga borib qo'chaydi. Men uyimga qo'chaydim, sheringa qo'chaydim. Bor uyinga borib qo'chaydi. Sheringa qo'chaydim. Ikkinchisi prezident farmoni bilan pochta. Endi to'xtang. Siz kelar, davlatdan o'lchadingiz, yerga, yerga o'lchaylik. Yerga o'lchaylik aka biz. Masalan, yerga mana shu yerda siz necha marta davlinaga o'lchib ukol qilganman? Man bular. Bizlari kelishgan. Yerga biz ukol qilamiz. Shu savolga javob bering. Ko'chiring. Nimani ko'chiring? Sportni ko'chiring. Mana shunday. Hozir ko'chirsin, deyapsizman. Ko'chirsin. Masalan, bizga ko'chiring. Ko'chirsin, to'rtta xona kerakmi? To'rtta metsestada boshlaydi. Tibbiyotni boshlaydi. Sizlar kattalar nima deysan, ko'chirsizlar aka. Shu bajarish kerak. To'g'ri kelami, yo'qmi? Lekin endi u nomerlarni. Endi shunchalik darajada ko'chiraman deb xalqni norozi qilib, undan qilib, a berga shikoyat qilibdi, haqiqatan bu bandacha turibdi.
Kegel kişi şeyle gelin konuşacak. Özü ya mı içim hatta gelin davranın yaşını ölçüp yapıp oldu. Özüm skoru kozun, skoru kozun deyip kama gerek ya. Ya doğru mu kozun? Doğru mu yok? Ne bu ya? Ne bu ya? Karordu körgenlik diyor. Bana bir dersi diyorum yine. Aka bu karor emas bu. Qaror emas. To'xtang. Haqiqat bo'lsa, qaror bo'lsa, eshting. Ikkita mesajni angiz. Bo'ldi bu. Eshting. Bu xonani bergan. Nima buni bizga? Qar haqiqat bo'lsa. Ya zilot bu xona. Bu xona bergan deyapsizlar birinchi. Endi buni haqiqat bo'lsa. Aytaymi, tushundim. Aytaymi, tushundim. Bu xonani bergan. Ya, dedi, ovulni ham qo'yib qo'yishdi. Bir bo'g'ona. Aqosh o'shaqa sherga hamma yig'ilgan. İkincisinden de bu kol desemendi. Ver dedi. Kol da yaşadı. Ya makamda verirsem şimdi yaptım. Şimdi yaptım. Şunday değildi de. Müşebbim edin. Yetsiz rahat demeyin. Halkan kevetirsin diye vaytin bana. Makam vermeyeyim mi? Ey! Ben de borun bakıp gel. Ne kocaydı? Paske köçek. Ne kocaydı? Paske köçek. Ne kocaydı? Ne kocaydı? Ne kocaydı? Uçuğuz bakalla uçuğuzdi. Kulağını bırak, ne mi ait işgeli mi? Kulağını şaka mı bırak? Gelsin, hop gelsin, bugün hop gelsin. Biz ketamız buradan. Hop gelsin. Yok, kılıçlar bu. Ne mi o odan ayırdı şimdi akılır? Anam, sıraş. Kim ayırdı? Ne mi gülavreç yok? Hop kim yaptı? Ne mi yaptı? Ne mi yaptı? Bizle karşı biz. Bire kere gemez. Sosuva koyup uydu egalık olmaz. Bize tez yordam gerek. Uçuyor aç mahallası uçun. Ne mi yapıyorsun? Başkasın. Halk gelsin bana veriyor. Halk. Gönlaş mı yapsın? Gülüm uğraşıyız biz. Aka men sizga o'xshab qo'rqoq emasman, o'zimdan kattalar aytgan ishni bajaraman. Men faqat Xudodan qo'rqaman. Rahbarim? O'z ishimni bajaraman, a'lo darajada oliy toifali doktorman. Hech kim menga gap yo'q. Tartibim ham joyiga, men hech kimdan qo'rq. Ishingizga ta'zim o'tkazib turasiz. Aytavering, siz ishni oldirmoqchimisiz meni? Oldiring aka. Ye, opa, ishlavering. Oldiring, qizig'i yo'q menga. Men oliy toifali vrachman. Kelishim. Nima bo'lmasa aytyapsiz hozir. Vrachdan qo'rqma. Halk için siz gapirmeyin. Ne mi? Halkın mani bu? Sıroş. Mayla bu. İlk olay şey etken akam. Hoppa. Çoğunu famlasını göz boyunda yaptı. Böldü. Tamam. Şimdi göz belini böldü. Aytın famlası. Bozor ve Zilola aytın yana aytın. Zilola ben. Bana nogronlar var. Kariyeler kul koy veremiz. 15-20 kişinin değil mi? Erzakıp topşuramız. Böldüm. Ne gerek alakta? Prezident geçişi. Aytı. Bunu aytı. Sizden halkın olmaydı. Bu kişiyem. Bunu halk halkıladı. Halk işini gülü ödürttü. Kaçta rekonstrüksiyon kılın testi bir yordam da. Numuşu ki manış bende. Manış kona manı ki de. Biz bana manış erge yaşa götürüp biz. Uçuyor kaçı mahallası mahalleyi mi aslı? Herga boradi, bitta ukollar uchun. Davlina o'chashi pastga boradi, necha kilometr qiz? Ey, qo'yapti kizlar manzaralari. Aka siz mana saviyangiz bormi? Koronavirus bilan qanday pochta bo'la? Mana. Ishlaydimi? Mana yerga xalq kelyapti, berga bizlar virusga kirib chiqyapmiz. Tarqatyapmiz-ku infeksiya, hech bo'lmasa tushuning aka. Qanday sizlar o'nglaring rivojlanmay qolgan? Ekta ishchi emas, o'ttizta ishchimiz bor. Hol chaqiraylik hamma. Ekta ishchingiz aytyapmanmi? Ekta ishchi. Hammas kelar, hamma qarshi aka. Men gaplashib malika bilan. Men gaplashib mana. Men biladim men. Bozor va Zilola deb qo'ying. Bozor va Zilola degan opa boshchiligida xalqni qurib bizga qarshi qiladi. Davlatning idorasiga qarshi qiladi. Nima qilish kerak? Qarshilik demadim. Haqiqat doim shunday deb nomlanadi. Aka haqiqat shunday deb nomlanadi. Tushunmaydi. Hozir mana shu yerga hozir ustozlar turibman bizdan. Endi shu yerga turib turish qora. Bir qadam. Kelsangiz yaxshi bo'lar. Qora qo'yingiz hamma qo'ydi. Stadion kelish. Gnavrishga chiqyapman. Davlat ishoni famlasi yo'q. Arqada. Davlat ishoni famlasi. Anada yeşik açılar. Kırda açılar. Derizan joyda. Birga bizim kırıp çıkıyoruz, onların kırıp çıkıyoruz. Siz de siz bundan kırarsınız. Ha biz koronavirüs, bana oldiyiz gibi, şimdi yakınlaştım, 2 metre masrafa deyken. Sizge öttü bana karın. Ha bizge hem kıram, davlinam da ölçek kızım dedi mi, başka değil. Öyle bir görün, ya bir doğru gelen mantıkta. Yok, şimdi siz ben gelip şunu yapalım. Siz bir yerden kırdınız, biz bir yerden kırdınız. Bir adam kirlerinden sizge kirap diyorsunuz, siz de bize kirap diyorsunuz. Mayla ki, şu gafiyesi, hak verirse uyduyuz. Yok, az gafiyesi de düşünmüyorum. Bana bu adam geldi, poştaki pul töleşke. Şuna geli yaptı da, bana davlin aslında ölçet yaptı. Ölçet yaptı da, boru yaptı yani, poştaki pul töleb git yaptı mı? Bana yerden bana infeksiyon olup, beko boru yaptı mı? Uyulup görün, koronavirüs düşün aslında, malı gün. Buyurdu da ki.
shuncha prezidentimiz karantin qilib odamlarni 6 oylab uyga qo'ydi. O'shanda bir-biriga yuqmasin. Siz qanday qilib mana qo'yapsiz? Ey, birga olib qo'shda qurdik. Bar bu yerda chiqqan bor shu yerga pul to'laydimi? Bir qilmasa siz aytmaysiz. Shu gapingiz to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Nimaga bu ishxonalarga bormay shu yerga yopishyapsizlar? Hujjatingiz yo'q. Hujjatingiz soxta aka. Hujjati soxta, shtirixlar bilan buzilgan. Bitta gap deyishding, siz sal tushunchangiz bor ekan. Bizda mana 2018 yil Obod qishloq deb mana shu yerni hamma mana aka xabar bor. Keldi. Aka bor edi. Eshting. Eshtinglar. Toshbo'r aka mana shu mahalla ko'mimiz. Mana shu yerga turib bizga ochilish marosimi bo'ldi aka. Bizga shunday Zulqaynar aka, Umid Fanjiyev, Toshbo'r aka gilamrashlar keldi, qirqdi, kirdi, manelari gilamlar to'shari, yaqlari gilam. Qayerga edi pochta aka? Nimaga pochtaga topshirilmay bizga topshirdi to'rtta xona? Bizga kim aytdi 2006 deb? Kim aytdi? Mana yerda qarorni o'qib savatingizda. Hammasini o'qib chiqqanmiz aka. Mana yerda necha yoz? Ha, biz 2018 yil bizga berdi, kadastr qilib topshirdi bizga aka. Sizlarga ham kim qilyapti? Bitta xonaga ishlash ko'ngli bor. Bitta xona. Nima savxoz idorasiga nechta xona bo'shayapti? Uchastkavoyga qo'yda xona bor. Nima berga yopishyapti? Biz sizga qarang, mana uyingiz. Siz hamsiyaniga bora olmaysiz. Uyingiz talab qilinadi. Nima uchun Obod qishloq degan narsa prezident yangi mustaqil respublika nima qilyapti? Bilasizmi, barpo qildi. O'sha vaqtda nima Obod qishloq dasturiga tushganga rekonstruksiya bo'ldi. Qancha odam yerga ishladi? Biz remont qildirdik. Firma balansida pul ajratdi tez-tibbiy yordamiga deb. Nima uchun o'sha nima kelib egalik qilyapsizlar hozir? Biz remontlar qilingan biz uchun buni tibbiyot birlashmasi deb aka. Nima uchun nega bo'ldi endi bugun bunga kelib? Xona bo'lsa borsin nariqa. Biz ham chiqadigan joyimizga chiqamiz. Undan beri shantaj qilmanglar. Birovlarni ko'chiramiz desa, birovlarni qo'llatdingiz. Qo'rqityapti, ko'chiramiz. Bu yerda mana nima o'p? Qo'rqmaymanmi? Hech kim qo'rqmaydi. Bu dunyoda hech kim. Bizda ham kadastr hujjat bor. Qo'shdagi mana ichki ishlarni xonasi. Ektani kim qilib bergan? Ikkita kadastr. Ha, meni qo'limga turib, qo'limga turibdi. Ekovimizga ham bor. Uch xonasizlarga, bir xonasi bizga. Kim qilib bergan o'sha? Kim qilib beradi? Davlat qilib bergan. Sizning mahallangizga bor-ku xonalar. Davlat bo'lmasa o'sha payt anaqa qilmas. O, qarang, Obod qishloq dasturidan oldin bo'ladigan ish bo'lib ketgan. Ular yog'i nima? Mana endi ochilish marosimi qilib, to'y xonasi mahallam bor-ku. Qarang, aka, go'zallik saloni ochilgan-ku. Uch kishi ishlash kerak. O'shinga bitta qiz ishlayapti go'zallik saloni. Shuni shunday chegara qilib, o'sha bitta joyini ochib ber. Pochta aloqa uchun deb. Ursin, men uni hech qancha vagon qo'yib, nima qilasizlar bunday qilib, mana anday qilib. Bar sizga ham hozir yaxshi emas, hammamizga yaxshi emas, menga ham aka vagon to'xtaning. Zamonaviy yotib ko'rishing kelyapti, opa. Bularni kelganini, hamma kelganini maqsad. Tayyor joyga chiqib, bitta butka qo'yinglar dedim. Ko'chma butka bo'lar, xohlasangiz oroqqa sudrab borsin. Ko'chma butka bo'lar. Xohlasa mana bu yerga qo'yib, markazga qo'yib ishlatsin. Sizlar ishon bo'lib ishladi pochtaga. Shu inson osmonga yubormadi shuni olishga. Ololmadi-ku. Nimaga bu oladi? Nimaga bu oladi? Davlat oladi. Yo'q, bo'lgan dedi. Berga bo'lgan. Ber milisaxona bo'lgan. Ber ichki ishlarning xonasi. Ichki ishlarning xonasi bittasi kassa. Qanday pochta dedi bizdan dedi aka. Bizdan dedim. Mana savxoz shirkati tugatish payti dedi. Hamma narsani dedi bizga. Sotganmiz dedi. Binolar sotganmiz. Bizdan sotib olgan pul qani dedi. Shunday deyapti. Qonunan gapiryapti. Bu keladi, kadastrdan ham sizga ham o'kinadi. Menga qarang, taqdir ko'r. Xona kim bo'lar ekan? Nimaga tashlandi pullar? Remont talab qilib kelmagan. Remont bo'yinga kerak. Mana kadastrdan ham xona berib turar. Mahalla oldidan xona bermayapti deyapti. Mahalla oldidan xona bersam, shuni ham tavsiya qiling. Bo'ldi. Kimgina tinchlik bermasak, mana mahallamiz uchun ishlab kelyapti shaqa.